Assalomu alaykum vatandoshlar. Biz Samarqand viloyat Pazdarg'om tumani Yangiobod mahallasida yashaymiz. Turmush o'rtog'im birinchi guruh nogironi. 3 nafar qizlarimiz bor. Turmush o'rtog'im 1996 yil avariya sabab o'ng qo'l o'ng oyog'idan ayrilib qolgan. Shundan so'ng doimiy kamqonlikda davolanib kelardi. Doimiy kamqonlik sabab oqqon kasalligi bilan og'rigan. Hozir ham davolatamiz. Vatandoshlar, yaxshi insonlar, saxovatpesha insonlar, sizlardan iltimos, Alloh yo'lida imkoni boricha bizlarga yordam berishlaringizni so'rayman. Iltimos, Alloh sizlardan rozi bo'lsin.